bismillah sizga 3 million 300 ming wonli oyliklik ish qiziqmi unda ozgina kutib turasiz erkakmi ayolmi umuman farqi yo'q ekan Xo'p, 3 million 300 yuz ming voniz qancha bo'ladi 30 million atrofida bo'ladi Chongju shahrida vaqtiga keladigan bo'lsak sahar 5 dan abiddan keyingi 5 gacha. nima zavod qanaqa ish deydigan bo'lsanglar sement ishlab chiqaradigan beton mahsulotlarini ishlab chiqaradigan zavod ekan bemalol murojaat uchun telefon qilishinglar mumkin agar telefonda ola olmaydigan bo'lsa telegramini qoldirib qo'yamiz telegramga yozsanglar ham bo'laveradi faqat realni ishlaydiganlar telefon qilinglar ekan ho'p y to'qqiz oladimi registratsiya qilib beradimi yo'q y to'qqiz olmaydi ekan registratsiya ham qilmaydi ekan haftada ikki haftada bir marta darsi borlar bor o'zlari biladi universitetda o'qiydigan yoki kollejda o'qiydiganlar bemalol aloqaga chiqsanglar bo'ladi nelegallar ham olaveradi ye to'qqizlar registratsiya qilish kerak ye to'qqiz olmaydimi aka gaplashib bering aka yeganda ishlasam bo'ladimi faqat yeganda gaplashib bering yo'q unaqa gaplar umuman akamizga kerak emas aka. to'liq ma'lumot uchun apisaniaga yozib qo'yaman murojaat qilasizlar opisaниga uni o'qib tanishib chiqqaningizdan keyin sizlarga to'g'ri keladigan bo'lsa keyin akamizga murojaat qilsanglar bo'lar ekan. manfaatli bo'layotgan bo'lsa obuna bo'lib qo'yasizlar opa singillarimiz yoki bo'lmasam aka ukalarimizga yetiborshlik uchun bitta chdeb berib turib jo'natib yuborasizlar assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh